Endi o'zingizdan qolar gap yo'q. Ogohlantirib qo'yayapman-da. Tag'in qizg'anchilik qilib, o'zingiz uchun aziz bo'lgan narsadan ajrab qolmang deyman-da. Yana xolizga maymunlar yig'lab yurmasin. Alabay, nima deysiz? Eshitdingmi? Bir hafta avval qo'ng'iroq qilgan shu edi. Tanidim. Yana qo'lingizga qo'ng'iroq qildi. Uch kun avval nomerini almashtirgandim. Ammo buni ham hech foydasi bo'lmadi, uka. Bu shunchaki bezorlarning ishi emas. Aka, men qo'ng'iroqlarni surishtirib ko'ray. Balki vahima qiladigan joyi ham yo'qdir. Bu jiddiy narsa emas menimcha. Dilnozani ichki kimdir har doim qo'ng'iroq qilarmish. Gapirmasmish. Telefon nomeri ham chiqmasmish. Uni ham nomerini almashtirib berishga to'g'ri keladi. Xo'p. Yana bir gap. Qizlardan xavotirdaman. Ko'nglim tinchmas. Har ehtimolga qarshi shunday qilganimiz ma'qul. Men sizni tushundim. Azobga bag'rim ochdim, Xudo bergan umrimni tosh ko'chalarga sochdim. To'rt devorning ichida dunyo, umidimdan bermadi sado. Asragin, asragin, panoh bergin o'zimga. Ey Xudo, sendan o'zga yo'q ishonganim. Asragin, asragin, panoh bergin o'zimga. Ey Xudo, sendan o'zga yo'q ishonganim. Ey Xudo, sendan o'zga yo'q ishonganim. Men Zokirov Eliyor Zohidovich. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar safiga kirar ekanman, xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamiyat qilaman. To'g'ri noto'g'ri yo'ling farqiga borsam dedim, yaxshi bilan yomonni ajrata olsam dedim. Ota bilan onamning hurmatin bajo qilib dunyodan baxt izladim, jonimni fido qilib. Agar baxtin izlasa inson,
bo'lsin uning qalbida iymon asragin asragin panoh bergin o'zimga ey xudo sendan o'zga yo'q ishonganim asragin asragin panoh bergin o'zimga ey xudo sendan o'zga yo'q ishonganim ey xudo sendan o'zga yo'q ishonganim Assalomu alaykum. Bolam. O'g'lim. Assalomu alaykum, Oldipa. Yaxshimisan, bolam? Men keldim. Seni kelishingni har kuni Xudodan so'rardim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qalay, yaxshi keldingmi, ukajonim? Rahmat, obajon. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Mehmonlar ham rosa kelgandir, ha? Voy, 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 gapirma. Uyim to'la mehmon. Hozir Elyor ham o'rtoqlari keladi. Uf, katalaydi uyimni qayerga sig'diraman? Menga qara. Balki kafeinda. Qo'ysiz chop, sanjim turgan. Nonushat
Al, uşat. İyi opa, şu en muammamı. Hazır ben Akram'ı kumura kılaman. Ne işte balasın da uzun? Sekste, tokste. Nere varsa onda ki baradı. Ha? Bopti. Xalqilamiz bu masalani. Siz xavotir olmang, opa. Voy, mayli. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Rahmat, tog'a. Tog'a jiyanlarim yaxshimi? Yaxshi. Xo'sh, desand, endi nima qilmoqchisan? O'xshab qolsa yuridiskiy topshirmoqchi edim. O'xshamasa ishlayman. Pahandam osilli. Yetar shuncha biz uchun jon kuydirganlar. Bu o'g'il bola gap. Ishni taladingmi? Yo'q hali. Shu haqda siz bilan gaplashmoqchi edim, tog'a. Surishtirib ko'raman. Rahmat, tog'a. Xudoga shukr, mana. Haqiqatan oyi. O'qishda. Ko'tgacha o'qishdan kelish kerak edi-ku. Mohi bugun ishga borish kerak edi, bolam. Chorrahani narigi betida kafe bor. Ana o'sha kafedan ish topgan. Bolam bechara tinmay ishlaydi. Charchaydi. Ertalab darsini tayyorlash uchun sopa azon aytmasdan turadi bolam. Kutamiz. Hozir kelib qolar bolam. Qayerga ketyapsan o'g'lim? O ungacha ishlaydi. Boshqa ishlamaydi. O'qish kerak. Sizdan 22100. Qaytimi kerak emas. Doim shunaqa ko'p pul tashlab ketasiz. Bu chiroyli ko'zlar uchun jondan kechsang arziydi. Sen bundan ham ko'proqga loyiqsan. Keyin bu yer san joying emas. Qayerda o'qiyman deding? Chet tillar oliygohida. İspan filologiyasida. Balki ingliz kinoga tusharmiz? O'zimizda o'zbekcha kino. Uzr. Xayr, yulduzcham. Ertagacha. Xayr. Mana qira. Nima qilib turibsan-i? Mijozlik qilasan. Hozir. Ha, sen ham ishing qiyin. Qo'y endi, o'zing bilasan-u, hamma yoqdan ko'z quloq bo'lib turish kerak. O'zing tushunasan-ku. Tinchlik yo'q degan. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Keling aka, keling, ichkariga kiring. Sizlar yaxshimi? Rahmat aka, rahmat. Qalay, mehmonlar kelishdimi? Kelishdi aka, ana yigitlaringiz ham bayram qilib o'tirishdi. Qani o'zi? Hov ana. Chaqiraymi aka? Yo, mayli, o'tiraversan. Sanda gap bor. VIP zalga chiqa qolaylik aka, tinchroq. Yo, eski joy ham bo'ladi. U ham tayyor aka, yuring. Ozgina ichsin, nima qilibdi? O'zingni toroy solmagan. Hoz, shoshma, telefon qo'yaylik keyin. G'alati bo'lasan. Telefon qo'yaylik keyin, demoqda. Kechiras. Marhamat. Kesalar, xush kelibsiz. Choy, kofe, konyak, aroq, rossiyskiydan bor. Mohira degan qiz shu yerda ishlaydimi? Mohira? Avatarlaring endi. Ye, aroyam tugab qoldi. Ha, yangi kelgan ofitsantkami? U, nayda? Ha, o'sha. Seni chaqiryapman, ne? Ha, eshitmayapsanmi? Stalbaga o'xshab so'rayib tursan. Unga akin chaqiryapti deb ayting, chiqsin. Ha, u haliga. U, menga qara, eshitmayapsanmi? Aro tugab qoldi, olib kelmaysanmi? Qani onlaringni, nega olmayapsanlar? Olib o'tirsalaringchi. Aro ichmaydi, har ichkurlar. Qani ko'tardingmi? Ye. O, kimga do'q qilsam?
Vay! Omanga qarasizlarmi? Vay, ko'rdingmi? Vay, qo'riqchilar qayg'uga kirib ketishdi, vay. Toshma. O'tir. Larino, Torolina. Koyuvar, koyuvar aslan ki. Koyuvar dedim, ağrı vattı koyuvar. Hey. Kulinan. Bolla, qo'ylar yumaniki. Yaxshi zarba. Sizni maktabingiz olganda? Ana u yigitni gapirayapman. Eliyorning imkoniyatini bilaman. Sanjar? Akrom, ana ofitsiantga oldiga borib, yaxshilab surishtir. Mana akajonim. 2 yil oldin qamalgandi. Uni yaxshi tanisanmi? Juda irodali baquvvat yigit. Gittik. Bu yerde başka işlemiysen. Mahire. Yaşamasız. Kim bu? Başlığımız. Ulige boş yaşın doğrusu yetip koy. Kim bu? Ha, akiyiz mi? Nima ish qildilar? Hozir qamoqdan chiqdilar. Ha, qamoqdan chiqdilarmi? Xayr. Tamara Ivanovna Kamenskaya. Ular Moskvada yashaydilar. 1995-yildan boshlab ko'z kasalliklari shifoxonasida. Menga bitta narsani tushuntirgin. Nima, aka?
Nima ki şu payet kişi operasyon kıldırmadı ilan? Ha? Ben çözmasızlık kereye de payet kendim mi? Doğru mu? Vraçla bilen gaplaşıp koygen bulsam. Kara oma kurma yaptıram ahi. Bilaman aka. A oyimi pensiyalarga nima bo'lardi? O'shaning uchun ham mana men ishga kirdim. Qanaqa ish? Qanaqa pensiya, mohi nimalar deyapsan? Men operatsiyadan tashqari uy ro'zg'origa yetadigan pul tashab ketganman-ku. Nimalar deyapsiz aka? Qanaqa pul? Temur pul tashab ketish kerak edi. Ha! Anu qurumsoq Temurmi? Tashab ketgandi. 200 dollar bilan mayda chuyda olib kelgandi. Ha, uni ham yuzini o'ziga almashtirib berdi-ku. Qancha? 200 dan? 200? Aka, hamma yog'iz galereya bo'lib ketibdi-yu. Ha, ha. Shunday aka. G'oyat xursandman. Xo'sh. Xo'sh. Endi bizning xizmatimiz yulduzlarga, ba'zi nozik odamlarga xizmat ko'rsatish. Endi o'zingizdan qoladigan gap yo'q aka. Men yigitlarim doim formada, professional sportsmenlar. Endi soqqasini to'lasiz. Ustingizga pashshani ham qondirishmaydi aka. Yo, yo, xafa qilyapsiz meni. Meni xafa qilyapsiz aka. Bizda hammasi qonuniy va halol. Halolli tursa-ki ertagini kimga o'qotsin? Aka, o'zim telefon qilaman sizga. Ye, o'rta, kelganingni sezmay qolman. Qana qilib kirding? Nima, ruxsat so'rab kirishim kerakmi? Balki pul so'rab kelgandirsan, ha? So'ragan emas, olib ketgani keldim. Do'stim, hozir hammasini tushuntirib beraman senga. Men 2 yil nimaga o'tirib chiqqanimni bilmoqchiman. Bilasanmi, tushunmovchilik bo'ldi. Ular agar so'radim, lekin o'sha odam bolani otasi juda ham mug'ombir ekan. Men nima qilay? Nima qilay? Bularni onam ko'rib o'tganini. Birovni aybini bo'ynimga olganman pul deb. Hammasi joyida deb onangniki telefon qildim zo'naga. Kim? Kim qaytaradi endi olam ko'zlarimni? Adresay! Tort qo'lingni. Adresha, bilsam menga. O'sha ablaq yana bir ish qilibdi. Otasi bunga chidolmay o'lgan. O'zi bo'lsa qayoqdir g'oyib bo'pti. Osmonda ham yerda ham yo'q, topa olmadim. Nimaga? Tinchlikmi? Assalomu alaykum, akmal aka. Keling. Va alaykum assalom. Mana ishingiz bormi aka? Yo'q. Mana u yigitda gapim bor. Ha, tushirib ketishdimi? Nima deganingiz bu? Qilgan xizmatingga yarasha pul olmabsan. Nima, pulim bermoqchimidingiz? Ularni topganing bilan pulingni ola olmaysan. Odam o'ldirmassan. Har holda kalla kesarmassan-u, to'g'rimi? Eshitdim, kim uchun qamalganingni. Agar yana bir bor sudlansang, seni kechirishmaydi. Ey, menga qarang. Sizlarni aqlli nasihatlaringizga zor emasman, xo'pmi? Menga pul kerak. Bilaman. Shuning uchun men senga ish taklif qilmoqchiman. Ertalab soat 8 da men seni mana bu manzilda kutaman. Mana buni olginda ustingga kiyim bosh olgin. Soch soqolingga ham qara. Bo'pti ekan. Aka, aytganingizdek ikkita yigit topdim. Bittasi jiyanim, Elyor. Beshikdaligidan taniyman.
bolaligidan karate bilan shug'ullangan. Xalqaro musobaqalar chempioni. O'ta mas'uliyatli yigit. Aqli ham joyida. Jiyaningga shubham yo'q. Ikkinchisi kim? Ismi nima edi? Ikkinchisi Sanjar Abdullayev. Abbos gapiga qaraganda u jangovar qobiliyatga ega sportchi yigit. 2 yil qo'rg'lash agentligida tajriba orttirgan. Onasi va singlisini yagona boquvchisi. Hozirgi paytda puldan siqilib qolgan. Ikkalasini ham chaqirtirganman. Qabulingizni kutishyapti. Mayli. Kirsinchi. Xo'p. Sen bu yerda nima qilasan? Nima ishing bor? Ha, olayapsan. Seni ko'rsam, turq sovuq kazyoni ko'rganday bo'lmayman. Ha. Ha. G'ijim. Xo'sh. Kelinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Kiringlar. Ha, yigitlar keldinglarmi? Yaxshimisan, Elyor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysan, Sanjar? O'z yaxshimisiz? Tepaga chiqasanda chap qo'ldagi 3-chi eshik, o'sha xonaga kirasan. Yaxshi. Xo'p, omad senga. Sen qalaysan? Yaxshi. Pochcham yaxshimilar? Yaxshilar, rahmat. Opam qalaylar? Rahmat. Jiyanlarim yaxshi yurishdimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling. Xo'sh. Bu ish bilan qachondan beri shug'ullanasiz? 3 yildan beri. Sizga qanday ish taklif qilingandan xabaringiz bordir? Oilangizda kimnidir qo'riqlashim kerak, shundaymi? Ha. Katta qizimmi? Qachon ishga tushsam bo'ladi? Hoziroq. Tayyormisiz? Gapingni bilib-bilib o'ylab gapir. Assalomu alaykum. Akim alaka. Iya, Gulnazaxon. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Ko'rinishing shakki emas. Endi. Kim bu? Tanishinglar. Bu Elyor. Yaxshimisiz? Xush ko'rdik. Agar adang rozi bo'lsalar, shu yerda ishlaydi. Kim bu? Oshpazmi yo bog'bonmi? Qo'riqchi. Akim alaka, o'zi bizada qorovullarimiz bor-u. Nima keragi bor? U seni xos soqching bo'ladi. Akim alaka, menga soqchi-poqchini keragi yo'q. Ana, Dilnozpamlarga kerak. Dilnozaniki tepada, seniki pastda. Bu adangni xohishi. Keyin menga to'g'ri kelmaydi bular. Bu deyman, dodamdan qolgan galstukmi? Hech kim hozir taqmaydi ham. Adamniki. Gulnoza. Ushas. Singlim.
Bizga qahva damla ber. Zahar bilanmi yo shakar bilanmi? Shakar bilan. Savol. To'g'ri, jiyan, xafa bo'lmagin. O'zi shaddod bo'lsa ham, boshqalarga juda ham mehribon. Endi to'g'ri-da. Adangni ham ko'rmaganman bu galistuni. Xafa bo'lma jiyan. Yana qanaqa savollar bor? Ha, bor savol. Qancha haq to'lashingizni bilmoqchi edim. O'zingiz qancha xohlaysiz? Oyiga 500 kam emas. Agar ko'ngildagidek ishlasangiz, maoshingizni 2 barobar qilib beraman. Shartim bor. Shart. Onamni ko'zlarini operatsiya qildirish kerak. Ko'zlarida o'suvchi katarakta bor. Ancha vaqt boy berdik. Keyin kech bo'ladim deb qo'rqaman. Demak, pulni oldindan olmoqchisiz. Bu gaplarni birovga aytib yurma. Hammasi o'zingga bog'liq. Har holda yosh bolamassan-u. Sanjar qayoqqa? Qamalganimni aytmabman. Hammasini o'zimga qo'yib ber. Nima, hamma ishni rasvo qilmoqchimisan? Ishonchni oqlasang bo'ldi. Yur. Sen çık. Hop diyor kalın ne de John? Rahim mi katırma? Assalomu alaykum oyijon. Assalomu alaykum dada. Sog'ingiz yaxshimi? Yashab turdingizmi qizim? Zo'r. O'tir joyingga. Yaxshi dam oldingmi bolam? Rahmat oyijon. Ishlaring yaxshimi? Allohga beyada shukr. Yaxshi. Bu jon choy. Rahmat qizim. Qani olinglar. Ol bolam. Dadajon. Nondan ol. Olinglar qizlarim. Oyijon. Ha? Men qizlaringizga bir yangilik aytmoqchiman. Shunaqami? Qani, eshitaylikchi. Demak, qizlarni marshruti institut va uy. Ba'zan do'konga, dugonlarnikiga borishadi. Endi odobli uy qizlari qayerga ham borishi mumkin. Hayotgancha institutda ularni ketdan darsga kirib o'tirish shart emas. Oraliqdagi masofa ikki metrdan oshmasin. Ha, yana bitta gap. Atrofdagilarni e'tiborini o'zlaringa tortmalaring. Oldindan aytib qo'ymoqchiman. Bu ikki qiz har qanday yigitni esnob qo'yishtirgan gap. Tushunaman. Yoshsizlar xizmat paytida professional burchni suiiste'mol qilish taqiqlanadi. Bundan tashqari haydovchilik vazifasini ham bajarasizlar. Ish vaqti 9 dan kechki soat 8 gacha. Kechqurun biron joyga borishmasa bo'shsizlar. Tushunarlimi? Tushunarli. Tushunarli.
Unda sizlarni yangi ish bilan tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Mani uyaltirib qo'ymalaring. Mana oyijon, shu yigitlarni ishga oldim. Juda ham yaxshida. Bu kishi bizni buvimiz bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolalarim. Yaxshimisizlar? Mana yigitlar, bu Ilyor, bu Sanjar. Bugundan boshlab shu yerda ishlashadi. Juda yaxshi. Assalomu alaykum, akmalika. Dilnoza, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tanish, bu Sanjar. Yaxshimiz. Yaxshi. Yaxshi o'tiring, buvijon. Yaxshi boribdi. Xayr, dadajon. Xayr. Sanjar. Hop. Assalomu alaykum. Assalom. Tayyormisiz? O'xshan keyin to'g'ri. Uyga qaytaman. Buvijon, yaxshi o'tiring. Yaxshi boribdi. Ilyor, yur. Men kuzatib kelaman. Qizlarimizni shu yigitlar olib yurishsa, odamlar nimadirkin? Odamlar gapirsa gapiraveradi, oyijon. Odamlarga bahona bo'lsa bo'ldi. Ha. Menga eng muhimi nevaralaringizning osoyishtaligi, tinchligi. Ular yaxshi bolalar. Men ularga ishonaman, oyijon. Mayli, bolam. Alo, ishdaman. Dilnoza, bu menman. Telefonimni yangi raqamini qayerdan oldingiz? Sevgan odaming uchun hamma narsaga tayyor turar ekansan. Iltimos, kel uchrashaylik. Bu haqda gaplashgandik-ku siz bilan. Qo'l siltab shu ahvolda ajrashib keta olmaymiz. Menga yana bitta imkoniyat bergan. Iltimos, menga umuman boshqa qo'ng'iroq qilmang. Tinchlikmi? Ha. İmtihonlarni yaxshi topshirib olsak bo'ldi. To'g'ri. Men ham shu fikrdaman. O'tgan yilgi deb uzilib ketmasin de. Voy, ana bu yigit kim bo'ldi? Uni hech qachon Gulnoz bilan birga ko'rmaganman. Bizadan bekitib yurgan ekan-di. Voy, ichidan pishgan pismig'i. Siz bo'shsiz. Men auditoriyadan 2 qadam narida bo'laman. Sizni baribir o'tga kirgizishmaydi. Har doim shunaqamisiz? Donosan, demoqchimisiz? Gaplaringiz tikonga o'xshab o'tdi demoqchi edim. Voy, nima uchun qop ketding? Gulnoz, ana yigit kim? Bitta ahmoq. Voy, nimaga unaqa deysan? Jonimga tegib ketdi, soyada yuraverib. Kelishgan bo'lay ekan. Gulnoz, nimaga u yigit senga yoqmaydi? Rostini ayt. Bunaqa so'tinglar menga yoqmaydi. Yurlaring, darsga kech qolamiz. Hoy, yur, menga yoqardi. Ilmira xabarim bilan 21-chi xonada uchrashuvim bor. Bugun darslar yo'q. Mendan xavotir bo'lmang. Qon tomir urishining tezlashishi, uning bir me'yorda urmasligi, qonning quyilishi, bemor oyoq va tanasining salqishi yurak kasalligining belgilari hisoblanadi. Juda sosda.
Assalomu alaykum. Va alaykum. Assalomu alaykum, Bahodir aka. Hormanglar qizlar. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum, Bahodir aka. Yana olib keling. Yana olib keldim. Voy, bechora. Xotini o'lgandan keyin ikki bukchayib qoldi. To'g'ri ekan, hech qanaqa davlat odami baxtli bo'lmaydi. Boylarga ham qiyin. Birov tunab ketmasmikin deb uyqusida ham halovat yo'q. Harom yo'l bilan shuncha boylik yig'ib, qo'rqib yashashi nima keragi bor? Nimalar deyapsiz? Salimaxon, u halol odam. Menga qarang. Halol yo'l bilan shuncha davlat topib bo'lmaydi. Buni men aniq bilaman. Lekin bilmadim-ku, kiyovimni akasi uni halol, diyonatli inson deb nuqul maqtagan, maqtagan. Darsam cho'zildi. Nimasini aytasan? O'zi ham oxirgi paytda darslar ja yoqmaydigan bo'lib qopti. To'g'ri aytasan. Qizlar, qornim biroq ochib ketdi. Ketdi bibi ko'nga qizlar. U yer rosaqatlari mazali. Men o'zim mehmon qilaman. Voy, o'zimizdan o'zim aylanib ketdi. Ketdi. Voy, Gulnoz, qara, ketmabdi seni kutibotdi. Sanlarga yetdim, o'sha bachkaga o'xshab yopishib olgan deb. Jin ekansan, Gulnoza? Shunday yigit bo'lsa, burningni qiyshaytirasan. Qani, bo'la qolinglar tezroq. Tezroq o'tiringlar. Buloqqa imillaman. Qarasizlar. Ey qizlar, bu nima qilganinglar? Yaxshi o'tirib oldingmi? Ey. Ala. Voy, Gulnoz, bu nima qilganingiz? Dum bo'lib yurishingiz jonimga tegdi, tushundingizmi? Xayr. Yesan o'sha. Mohi. Oy, jon turing. Ko'zlarda katarakta bor. Ha, o'zi 2 yil oldin olib kirishimiz kerak edi. Ahvollari juda jiddiy. Bu mehribonchilik esa o'sha paytda qilishingiz kerak edi. Alo, qizim. Ko'z shifoxonasi. Akam uncha pulni qayerdan topibdi? Akam katta joyga ishga kirganlar. Sekretarlari ham bor. Ha. Menga qara, o'qishingdan kech qolmagin, xo'pmi qizim? Xo'p, oyijon, kech qolmayman. Ovqatingni ham vaqtida yegin, xo'p? Xo'p. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Rahmat. Agar dori-darmon kerak bo'lsa, bizda hammasi bor. Mana bu telefonim. Oyjon, siz xavotir bo'lmang. Akam bilan kelamiz, hammasini siz aytgandek qilamiz. Xo'sh, Mavludapa, tayyormisiz? Tayyorman. Ha, tayyorman. Oyizlarni indinga operatsiya qilamiz. Tushundim. Muqaddasxon. Labbay. Bu yoqqa keling. Hoy. Ha, bo'lam. Bemorni palataga joylashtiring. Mana endi qizingiz chalartgan changlarini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Yo'q, unaqa demay, akajon. Mayli. Sizlarni Xudoga topshirdim. Alloh o'z panohida asrasin. Amin. Alloh akbar. Xavotir olmang, oyijon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yuring, xolajon. Palatangizga kuzatib qo'yaman. Ketdik. Yur. Dilnoza qani oyi? Hozirgina Sanjar bilan ketdi. Ha, shunaqami? Kalitim qani? Qayerda bo'ldi? Bu jon kalitim ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim qizim. Ah.
Fakat rulga oturmasın. Hop. Elyor. Hali pulga sotilgan chaqimchiman deng. Ey xudoyim ey. Qanaqa qizsan a? Men aytdim otangga, Inston yolg'iz keldi deb. U meni mashinamda yursa, men qaysi mashinada yuraman? O'sha mashinada yo'lovchi sifatida. Lekin dadi. Lekin pekini yo'q. Yana biron marta intizomsizlik qilsang, jazolayman. Bu qizning o'zi o'g'il bo'lib tug'ilish kerak edi. Ha, oyijon. Voy, uni qaysarligi. Hech qisi yo'q, oyi. O'ziga kelib qolar. Xayrli tong. Xayrli? Men uchun hali bunaqa jinnicha tong bo'lmagan. Siz? Mamuti gaz bor, tormoz bor. Institutga yetib borguncha gazdan oyog'ingizni uzmang, tushundingizmi? Hoy! Jinnimisan? Mashinamni davdala qilasan-u? Tinchlikmi, Gulnoza? Opa shu meni qo'rqlaydi deb o'ylayapsizmi? Meni o'ldiradi-yu, 70 yil oldi. Bo'ldi qilgin. Menga qarang, balki almasharmiz, a? Nimaga? Nimaga bo'lardi? Qo'riqchi yuz o'tirishini qarang. Qo'yda yuvosh. Anu meni ko'ra olmaydi. Ahmoqmisan, nimalar deyapsan o'zi? Tupotizga o'tiribdi-yu. Ko'rdingizmi? Aytdim-u sizga qo'rqib deb. Menga qara, nima san kartishkob ketasanmi? O'pkeni bosasang bo'lardi. Ho, menga aql o'rgatmang bor. U hozir jahlingni buklab bitta joyinga tiqib qo'yaman, shundaymi? Menga qara, yaxshilikcha sur bo'tdi. Nima? Xo'jayinning qizini ko'ziga yaxshi ko'rmoqchimsan? Qotdi ko'chi. Yefreyder. G'ijim. Hech ham odam bo'lmaysan, borib joyingga o'tir. Tinchlikmi? Oyog'i gazga yopishib qoldi. Voy, men tom ketgan bilan tashlab ketyapsanlarmi? Bilaman, hamming tiling bir. To'g'risini aytsam, seminarga tayyor emas. Qaranglar. Voy, to'g'ri, bu qanaqasi? Bu yigitni yoqtirmas shekilli. Yigit oxiri ko'ndiribdi-da Gulnozni. Qalaysizlar? O'ziga ko'z qo'ygandek yarashibsizlar. Mani unga rahmim keldi. Bechoraga mashinamni haydashga berib turdim. Shunaqangi baxtlisan, Gulnoz. Faqat buni o'zing tushunmaysan. Shunday yigitmisan, yigit. Seni ko'yningni ovlash bilan ovora-ya. Xohlasang senga sovg'a qilaman. Keyin dod demaysanmi? Uy, yesam qotirmalaring. Yurlaring. O'sha marazdan topmasang, men uni yer tagidan bo'lsa ham topaman. Unga berib qo'yadigan pulim yo'q mana. Aytib qo'yman bilan qazlashmasin. Uzoqir payt mana asabimga o'ynayapsan. Yo nima aqlli bo'lib qoldingmi? Yoshmisiz? Siz bilan salomlashgandik shekilli. Haliga og'aynim bilan
Gulnoza. Qalaysiz? Qalaysiz? Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Nimani? Menga yordamingiz kerak. Manimi? Yigitim mashina sovg'a qilmoqchi edi. Ha, zo'ru. Gap shundaki, umuman mashina haydashni bilmayman. Uni oldida uyalib qolishdan qo'rqaman. Menga mashina haydashni o'rgating demoqchi edim. Bilasizmi, meni mashina haydashni o'rgatadigan kurslarga bora qoling. Boraman. Har holda men turib turmasman-ku. Siz mashina haydashni zo'r bilasiz. Sizga havosim keladi. O'rgatasizmi? Rahmat. Anu, tarjimalaringizni qildingizmi? Ha? Berib turing. Ko'rib chiqsam maylimi? Faqat keyin menga qaytarib berasiz, xo'p? Mana. Oy. Rahmat. Telefonlashamiz. Xo'p. Так, начнём. Алло. Нима? Yerga ko'milgan pashshaday o'tiraveramanmi? Bunaqasi ketmaydi. Menga pulni olib kelmaguningcha bu yerdan bir qadam ham jilmayman. Qara bola. O'zi ko'ngli bo'sh odamman. Keyin o'zimga javob bera olmayman. Qani? Oy. Chiqa qolinglar. Menga ber. Tez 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 bo'la qolinglar. Hozir, shoshma. Oy. Oppa, Gulnoz. Oh, ertadan kechgacha ketingdan yurishiga qaraganda buning hech qayerda ishlamaydi shekilli. Ishlaydi. Faqat u hozir sevib qolgan. Qizlamasligiga rostini aytmagandim. U mana akam bo'ladi. Akang? Voy. Sen akang yo'q shekilli. Voy. U Samarqanddan kelgan. Ota-onasi o'lgandan keyin bizanikiga kelib turibdi. Yo'q, dadam zerikib qolmasin. O'zing bilan olib yur, iltimos, deganlar uchun olib yur. Zo'r-ku. Aytgancha, mashinani haydashga nega ruxsat berding? Ha, rostdan ham. Borib turlaring. Men hozir kelaman. Yuringlar, qizlatdik. Yuringlar. Raketkani hayotingizda qo'lingizda ushlaganmisiz? Kosmik raketanimi? Raketani emas, raketkani. Ha, bunimi? O'ynashni bilasizmi? Nima edi? Garov o'ynardik. Birgami? Yo, shu birga emas. Agar yutqizsiz, har doim mashinani o'zim haydayman. Agar yutqazib qo'ysangiz-chi? Tan beraman. Kelishdikmi? Yaxshi. Uyaltirib qo'ymaysan. Hozir ko'rasan. Baribir Gulnoz yutadi. Ko'ramiz. Kalit. Yutkanga berasan. Biyakka ber. Lalala.
O'zi bugun charchaganim. Jon, bering men o'zim o'tkazib beraman. Olib keling. Ko'zim o'tmay qopti qizim. Salom. Nima bo'ldi ekan? Tinchlikmikin? Qaracha singlinga. Hozir bo'ljon. Xizmatda muammolar bormi deyman? Sen işin bulmazsın. Belki maslahatın gereğidir. Senin maslahatın zor olmaz mı? O zihni bası var. Artık buy. Nima bo'ldi? Ochlik e'lon qilmoqchiman. Bu gal nima munosabat bilan ekan? Sizga kulgu bo'lsa bo'ldi-a? O'sha ifreyter deb qizlarga yolg'on gapirishimga to'g'ri keldi. Agar qizlaring rostini bilsa nima bo'ladi? Elyorning xabari bormi bundan? Bilgan bilan nima qilardi? Gapimni yaxshilab eshit. Elyor ham odam. Nima uni aybi qo'rqchi bo'lganimi? Agar uni o'rnida bo'lsam, mana bu erkak qiliqlaringni umuman ko'tarmasdim. Bo'lmasam-chi, axir Sanjar mehribon, aqlli, xuddi Kevin Costner-dek. Siz esa uni Whitney Houston-sisiz. Yaqinda pochcha deb chaqirsam, hech ham ajablanmayman. Bo'lmagan gaplarni gapirma. Qo'ysiz-chi, opa. Xuddi bir-biringizga ko'z suzganingizni ko'rmagandek. Hey. Elyor. Siz bilan gaplashsam bo'ladimi? Mashinaga o'tiring. Salom. Ko'rishmaganimizga ancha bo'ldimi? Menimcha biz kelishib olishimiz kerak. Xullas dadam aytganlaridek Men bilan hamma joyga boradigan bo'lsangiz, o'zingizni Samarqanddan kelgan mehmon qilib ko'rsatishingiz kerak. Men aktyor emasman, mana vazifam sizni xavfdan himoya qilish. Bilasizmi nima, haligi institutda meni nozik oyim deb ajratib qo'yishlarini hech ham xohlamayman. Chunki mendan boshqa hech kimni qo'riqchisi yo'q. Tushundingizmi? Agar meni terixim bo'lsa, Ama ben şu xabarda bo'ylaydi. Ben bunu umuman xohlamayman. İltimos, o'zingizni akamdek tuting. Qizlarga sizni amakivachcham deyman. Hamma qarindoshim debsiz-ku. Endi kelishmoqchimisiz? İltimos, meni boshqa ilojim yo'q. Hech ham qiyin joyi yo'q buni. Faqat siz odamlarga qarab, kulib turib, yaxshi qarab Tursiz bo'ldi. Keyin hammasi vazifangizga kiradi-yu, lekin faqat kulib tursiz bo'ldi. Kostyumda yurish shart emas. Men buni o'zim o'ylab topmaganman. Akmal aka bilan o'zim gaplashaman, faqat siz qarshimasman desangiz bo'ldi.
Yaşıkma. Yaxşı, qarşımasma. Ura! Rahmat. Nima qilganingiz bu? O'qishga kech qolishim mumkin. Oz bir minut. Qayoqqa? Yaxshi bo'ldi yordam berganingiz. Ba'zan biz ko'z ochiqlar dunyoning ishlariga aldanib, ko'rinishini qilganimizni bilmay qolamiz. Kechirasiz. Men u ayolga yordam kerakligini bilmabman. Ayol kishini ko'zlari ko'rmasa, bundan ortiq kulfat bo'lmasa kerak. Ayniqsa o'g'lingiz sizdan ko'rib qo'ygan onalarni aytmaysizmi? Shunaqasi ham bo'ladimi? Bundan bir necha yil avval. Uzr. Alo. Ham ujon. Uyg'ondimi? Yaxshi. Rahmat bu ujon. Nima to'g'risida gaplashayotgandik? Balki musiqa eshitarmiz? Gulnoz, nima balo? Duming ko'chada qolib ketdimi? Ko'zing uchib turgan bo'lsa, hozir keladi. Ko'ramiz. Akajon, problema? Feruz, kel bugun kinoga tushamiz. Ertadan keyin qiladigan ishlarim ko'p bo'lgurarmikin. Kel Gulnoz. Ana bayramı. Armiyadan qaytib kelganlariga ro'parasi bir oy bo'ldi. Elyor. Hozir bizning zamonamizda har kim ham qurolli kuchlardagi xizmatlari bilan maqtana olmaydi. Amana akamlar. Amana akamlar armiyada oddiygina soldat bo'lib emas. Spetsnaz komandiri bo'lganlar. Axir bu hazil ekan gapmas. Safimizda Elyor akadek ajoyib insonlar ko'proq bo'lishini istardim. Yuvadigan gap bo'ldi. Shampan. Hozir yuvamiz. Gulnoz, shampan. Rostdan ham keyin armiyada komandir bo'lganlarmi? Assalomu alaykum. Yetadi. Siz nima nishonlayapsizlar? Gulnozani akasini bayramlari. O, bratan, tabriklaymiz. Mana bu senga. Nima
nima qilyapsiz? Menga atalgan bayramingiz uchun rahmat. Saychmaysan. Sizdan so'rashim qoluvdi. Xolasam ichaman. Xolasam chekaman. Yo'q. Arslon, labay. Sigaretdan ol. Bu bo'ladi, mana. Chakmaysan. Men qara, bu bodan navbatchilik qilgan gap qoldim. Yo'q. O'zi kimsiz menga buyurib beradigan? Akin tanimay qoldim. Qachon qo'y varaqasini chiqarib, bo'ldi, ketadi, o'k. Chin olgindi. Ko'chaga qarab. Kru, gom, shagom, marsh. Bo'ldi, aka. Bo'ldi, uzr. Uzr. Ming bor uzr. 1 2 1 2. Bo'ldi, bo'ldi. Ketdim mana. Mayli, biz ketdik. Voy, ketasizlarmi? Yo'q. İrti tarixdan zachotim bor. Darsimiz tayyorlashimiz kerak. Alo. Xo'sh, qalaysan, qo'g'ilchoq? Kim bu? Bu hayrat to'la ko'zlarini sandan uzolmay yurgan inson. Menga nega qo'ng'iroq qilyapsiz? Bugun juda ham ochilib ketibsan. Seni kuzatib yurish men uchun baxt. Tentakkina. Telefon nomerimni o'zgartirsam, mendan qutulaman deb o'ylamading-a? Maqsadingiz nima o'zi? Otang men uchun bir ish qilish kerak. Otangga ayt. Militsiya bilan oshqatoq bo'lishi menga yoqmayapti. Bo'lmasa boshqachasiga gaplashishimga to'g'ri keladi, qo'g'irchoq'im. Men o'z tegishimni olishim kerak. Agar u gapimga kirmasa, hayotidagi eng aziz insonini yo'qotishiga to'g'ri keladi. Dilnoza, o'zing aqlli qizsan, yaxshi tushunasan. Oilasi bor insonga bolalardan aziz narsa yo'q. Aytgancha, rahmatli bir tanishimni o'g'lini oti ham Ravshan edi. Eshityapsanmi? Dilnoza, tur o'rningdan, seni ko'rmoqchiman. Tur dedim senga. Bu boshqa gap. Otangga meni gaplarimni yetkazib qo'y. Odam telefonda meni qo'rqitdi. Shu atrofda meni kuzatib gaplashdi. Hozir. Qimilmang joylar. Menga do'qildi. Agar dadam militsiyaga xabar bersalar, oilamiz bilan yo'q qilar ekan. Sizni umuman yolg'iz qoldirmasligim kerak ekan. Hatto bu yerda ham. Ishingiz joyidami?
Özizi kim de böyle yapsız? Akamın rolünü oyna berdi o deyiz. Ana oyna berdim. Bu degeni mangi buyruk berin degeni mas. Sillisi içip çekemem degen de Lubo Ake. Prostata karab dura mıydı? Siz bana ahlaksız. Özünü tutamaydı ya kızı böyle yapsız mı? Ben sizi ona kadar geldim yok. Siz bana şuna kadar böyle deyiz. Kursoşlarım oldu da. Bana yerge ur deyiz. Paytan faydalandıyız da. Özici sizi tergesi yok mıydı? Hame büyürü beri organ yapsız. Yolgon. Yolgon bo'lsa, hozir nima qilasiz? Mamma. Ma oddiy gaplashyapman. Oddiy gaplashgan qiz qo'lini paxsa qilib, sizga o'xshab qichqirmaydi. Yaxshiyamki, baxtimga siz uyingizda ketingizdan yurishga majbur emasman. Sumkani bering. Boshingizda qolsin. Mana. Hey. Salom. Menga mi? Rahmat. Kelasam, ko'taringmi? Ay, kela qol. Oppa. Assalomu. Opa. Qara qara, yulduzni qara. Ketar ish bo'lamiz. Mana suv sanjar. Sani ismingchi? Uni ismi Ravshan. Kechiras. Yig'layotgan ekan. O'shanga chiqdim eshitib. Yonida hech kim yo'q ekan. Sutga tushib ketdim. Ke o'g'lim. O'g'lingiz shirin ekan. Rahmat. Tez til topshiribsizlarmi? Ovqatlanamiz. Endi ovqatlanamiz? Ha, aytgancha. Asal bo'lam. Ratsiya. Shakar bo'lam. Hozir masanga ovqat beraman. Ha, qoning och qoldimi? İşleriniz yaxşı mı? Şüman, ne dediniz? İşleriniz yaxşı mı? Soru yapma, ne bolo çörçöp kovas mı? Yaxşı, rahmet. Ha, onda yaxşı. Tuzu musunuz? Ne, kesel yokşuyum ama? Yok, bugün sal haligi. Ha, mulayim sende mahçı mı dediniz? Et mahçı ben ki... Hiç muloyim ko'rmagan. Ha, o'zim shunday o'ylab ko'rdim. Agar doim birga yuradigan bo'lsak, bir-birimizni tushunishimiz kerak. Gapim to'g'rimi? To'g'ri to'g'ri. Shu yerda to'xtatib yuboring. Jenursin, bu yerda to'xtash mumkin emas. To'xtating iltimos, daftar olishni unutibman.
Şaşmayayım ben hepsi bilen bari mi? Yakşı yiğit. İyi. Beleket. Assalamu. Yakşı mısınız? Hücretler izi kurtatayım. Ukem, faydanı buz dizi olur. Bir hakkan da oldu. Hemen dir bir sefer geçirsiz bölerdi. Gizra bulayım. Domla, bana bunu yem kur vereyim. Kan. Mangi gazsız su hap gibi vereyim. Su? Gazsız su. Hop. Kadı boyluysam mı? Geldiler Gülnaz'a ha. Salam. Yakşı mısın? Salam Gülnaz. Geldiğim mi? Kalıysan. Akin kanı? Uyda kaldılar. Kitimden yura verip sirkip getirdiler. İssiz gine. Gladiatordek qomat kelishgan. Gulnoz, eshitdingmi bularni gapini? Erkak kishi gladiatorga o'xshab, barno bo'lishi shart emas. Voy, bo'ldi, gap cho'zmalaring. Hamma narsa kirib ketib bo'pti. To'g'ri aytasan, qo'lida ham kim qomat? Kechirasiz, Nodira Sodiqovna. Ha, eshitaman. Sizni yangi dars jadvali bo'yicha dekanatga chaqirishyapti. Dilnozaxon, siz 2-chi bobni ko'rib turing. Men xos kelaman, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bitti gazı su verin. Bu yerden maklayapsız. Kim o? Çünmedim siz gene mekiriye uzun. Sen şu bağlamayla mı çıraşı virüsen mi? Buni sizga daxli yo'q. Qo'y yuboring meni. Dilnoza. Gapimga quloq sol. Axir sen u bolani kimligini bilmaysan. Bilaman. U meni qo'riqchim. Kim? Qo'riqchi? Kimdan himoya qiladi u seni? Yo, mendan himoya qiladimi? Kerak bo'lsa, sizdan ham. To'xta. Yaşımız, çırışamız. Ha, tinçliyim edilin o zaman. Tinçliyim. Hiç kim bana dekanat ki çakırtırmaptı. Galat kız eken. Yarım yolda yok alıp kalse. Ne gerengiz o karıp gitken? Sal boşum oraya yaptı şekilli. Hoş. Demak, o'tgan darsda nima haqida gaplashgandik? Qani kim aytadi? Fransuz ayollarining husni hamda latofat haqida. Rahmat.
Menimcha, meni xotiram sizlarnikidan kuchliroq nazarimda. O'tilgan mavzular to'g'risida seminar ekanligi juda yaxshi esimda. Uzr domla, kechirasiz. Kirsa maylimi? Sizni taniy olmayapman. Siz ham shu kursda o'qiysizmi? Ha, men bugun qabul qilindim. Erkin tinglovchi sifatida. Yaqinda armiyadan keldim. Yaxshi, o'tiring. Bugun darsimizda jahon adabiyotiga o'zining nodir asarlari bilan hissa qo'shgan buyuk fransuz adiblari va she'riyati to'g'risida gaplashamiz. Dilnoz, o'rtoqjon. Voy, nega rangingdan yo'q? Nima, sochim alvastiga o'xshab qolgani uchun qo'rqdingmi? Yo'q, soching juda ham chiroyli. Yaxshiyam seni ko'rdim. Tinchlikmi? Ertaga seni Nina restoraniga taklif qilaman. Turmushga chiqyapsanmi? Hammangni tiling bir, unaqa emas. Tug'ilgan kunimni nishonlamoqchiman. Kelasanmi? Albatta boraman, o'rtoqjon. Voy, bo'pti Dilnoz, kegina. Qaytgandek ko'rishing juda ham. Voy, rahmat. Bizni tug'ilgan kunga taklif qilishdi. Qani, sevimli fransuz shoirlari haqida kim gapiradi? Bizning yangi talaba bilishimizcha fransuz adabiyotiga juda ham qiziqadi. Yaxshi. Qani, yaxshi yigit, pastga tushing-chi. Boshamiz. Merci. Hozir man xosligi buyuk fransuz shoiri Viktor Gyugoning she'rini o'qib bermoqchi edim. Nomi erta tong. Domaine de l'aube. Domaine de l'aube. Alors, où blanchit les campagnes. Je ris par les forêts, je ris par les montagnes. Je partirai, vois-tu, je suis, que tu m'entends. Je n'ai plus demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans attendre aucune bonne. Seul inconnu le découvre, les noms croisés, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Bravo, monsieur! Muhimi, tilni sevish kerak. Qiziqishim ortib boraveradi. Mana men fransuz tiliga qanaqa o'rganganman. Fransuz adabiyoti va san'at kunlari bo'ldi. Bir fransuz shoiri. Raqamni noto'g'ri teryapman. Yoki bu qo'rchoq telefonini yo'qotib qo'ygan. Gulnoz, fleshka uchun rahmat. Qalaysiz? Kerakli narsalarni ko'chirib oldim. Arzimaydi. Xayr, telefon qilib turing. Xo'p. Shunaqa qilib fransuzcha qiziqib qolganman. Shunaqa. Elyor aka. Bugun diskotekaga kelasizmi? Yo'q, haligi o'ylab. Aka. Mani vaqtim yo'q. Shug'ullanishim kerak. Uzr. Uzr qizlar. Gulnoz sumkang qolib ketibdi. Telefoning rosa chiringladi. Thank you.
Buvijon, zerikib qolmadingizmi shuqilib? Rahmat, ona qizim, rahmat. Yuzingda tabassumni ko'rib, biram xursand bo'ldim. Juda ham bolajon ekan. Bolani yaxshi ko'rgan erkak hurmatga loyiq bo'ladi, qizim. Oyun. Nima qildik? Olamizmi? Yo'q. Bolaga tegmaymiz. Og'ayni, shuncha tayyorlanib, indamay chotini qashayib ketadigan ahmoq yo'q. Tegmaymiz dedim-mi? Tegmaymiz. Bu mana bitta o'g'lim, merosxo'rim. Merosam tagiga olib ketadi, agar bolani olmasak. Bizni suv ichkimiz keldi. Ke o'zimga bolajonim mana, ke opog'im. O'yinchoq qani, olib kela qo. Bu jon. Voy o'zim. Ravshanni siz olib turing. Toychoqqina o'ynagan joylarini qarab kela qo. Ma. Ola qo. Siz xavotir olmang. Men tezda kelaman. Xo'p, bo'ladi. Biz boshqacha yo'l tutamiz. Bos. Kechirasiz. O'yinchoq egalari topilibdimi? Ularni chiroyliligini. Qushlarga mazza. Uchaytsa qanotlari bor. Ularga ham qiyin. Qafasga tiqib qanotlarini qayirib qo'yishadi. Ozodlikka chiqqanlaridan keyin cho'lmaydigan bo'lib qolishadi. Lekin qafasdan chiqqan qush hayotni qadriga yetadigan beozor bo'ladi. Ular bir-biridan tortinishyapti. Anonisi bunisiga nimadir demoqchi, lekin so'ralmayapti. O, siz hali qushlarning ham tilini bilasizmi? Xo'sh, nimani so'ramoqchi? O'g'lingiz dadasi bilan nega ajrashgansiz demoqchi. Ikkalamiz ham turmush qurishga tayyor emasligini demoqchi. Sizga o'sha telefon qilganmidi? Ha.
bizni qaytarmoqchi. Sizchi? Kechiras. Hay, ishdaman. Assalomu alaykum. Rostana? Rahmat. Oyim tuzumla. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, xo'p. Rahmat. Oyis tuzuk ekanlarmi? Ha, ertaga kasalxonadan olib ketishim mumkin ekan. Siz baxtlisiz, Sanjar. Sizda onangiz bor. Malol kelmasa, sizdan bir narsani so'rasam maylimi? Mayli. Aytingchi. Diliz behuzur bo'lganda, yuragi siqilganda nima qilasiz? Yapon bog'idagi ko'l bo'yiga borib o'tirishni yaxshi ko'raman. Shunda ko'nglingiz joyiga tushadimi? Shunaqa shekilli. Mohira, senga sürprizim var. Vay, qanaqa? Hozir ko'rsataman. Hoppa. Mana o'sha sürpriz. Vay, mangami? Senga. Bu menga, bu senga. Mangami? İkalamizni to'yimiz bo'lmaguncha bu zanjirni bo'ynimdan yechmayman deb va'da berasan-a? Xo'pmi? Xo'p. Buncha chiroyli. Agar o'sha otamni o'ldirgan odam bo'lmaganda ertaga yo senga uylangan bo'lardim. Nima bo'ldi? Dadam biznesmen bo'lganlar. Ularning bitta hamkorlari bor edi. Bir korxonada ishlab, birga ish yuritishardi. Keyin o'zidan o'zi korxona kuchayib ketgan. Keyin chet el investorlari qiziqib qolgandan keyin hamkorlari o'zgarib qolgan. Har xil bahonalar. Xullas, adam ishdan chetlatishgan. Bir oyga bormasdan otam infarkt bo'lib olamdan ko'z yumdilar. Qanday dahshat.
Senge bulması kimge? Sizi yolg'iz tashlab keta olmayman. Balki men bilan kirarsiz. Agar xohlasangiz, albatta kirib chiqishim mumkin. Xo'p, hammasi. Assalomu alaykum, oyi. He, keldim bolam. Yaxshimisan? Ben yolg'izmasman oyi. Men bilan Dilnoza kelgandi. Assalomu alaykum oyi. Alaykum assalom qizim. Haligi biz birga ishlaymiz. Sekretaring bo'lsa kerak-da, o'g'lim. Men vrach bilan gaplashib olay, silovgacha suhbatlashib o'tiringlar. Keling qizim, o'tiring. Ko'zim yaxshi ko'rmaydi qizim. Lekin sezib turibman, juda ham chiroylisiz. O'zingiz tuzumisiz? Yaxshi, Xudoga shukr. O'g'lim juda ham mehribon. Baraka topsin. Otasining o'limidan keyin o'zini tikla olmaydi deb o'ylagandim. Allohga shukr. Operatsiya yaxshi o'tdi. Eng qiyini ortda qoldi. Faqatgina dori-darmonlarni vaqtida qabul qilishlari kerak. Keyin asosiysi ular asabiylashishlari kerak emas. Esingizda bo'lsin. Qachon tez kunda tuzalib ketadilar? Xo'p, mayli ukam, yaxshi boring, sog' bo'ling. Rahmat, doktor. Xo'p, xonimlar, ketdikmi? Keling, sizga yordamlashib olaylik. Qani, yuringlar bolalarim. Qalaysan Murat, yaxshimisan? Assalomu alaykum, Akim aka. Qattasiz? Men ofisdaman. Bugun ishlamasan? Senda biroz ish bor edi. Yo'q, xotinim kasal bo'lib qoldi. Qaraydigan hech kim yo'q. Bahodir akadan javob so'raganim. Mashinada emasmisan? Yo'q, mashina ustaxonada. Motori taqillab qoldi. Ertagacha qilib beramiz deydi. Xo'p desiz, o'zim bo'laman. Mayli, bo'lmasa omon bo'l. Xotiningga qara. Balki bu ishni talabga buyurarman. Buni qarang, Akmal aka. O'z aksi bo'ladi-da, uzr. Xo'p, xo'p, xo'p aka. İşdaman. Alo, oğlum. Salom, yaxshimisan? Akmal, qalaysan? Menga Humoyun Zarif haqida ma'lumotlar kerak. Humoyun Zaripov? Ana bu avtobazani direktorining o'g'li emasmi? Bo'ldi, men arxivga tushib senga natijasini yetkazaman. Bundoq ishing tushmasa ham telefon qilib tur, og'ayni. Bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti.
Qalaysan yigit. Meni yo'qotib qo'ygandirsan, ha? Muammolarim ko'payib ketdi. Otam qazo qildilar. O'zingdan qolar gap yo'q. Uyda yagona erkak qanaqa bo'lishini senga o'rgatish menga emas. Hali sen o'zingni erkakman do'stim. Yuvosh. Og'ayna. Mana bu 5 tane olib qo'yginda. Qolganini topganimda berarman. Ishga kiribsan deb eshitdim. Ha, nima edi? Yer dumaloqligini qara. Xotinimga tiyliq bo'lsan, ha? Nima? Dilnoz mani xotinim u. 2 yildan beri birga yashaymiz, bolamiz ham bor. Ravshan. Tanirkansan-da. Mani ko'piyam u. Ha? Dilnozani hammadan qizg'anardim. U ketib qoldi. Usiz yasha olmasligimni keyin bildim. Men uchun bilasanmi? Eng muhimi bu oilam, xotinim, bolam. Keyin Dilnoza hammasini boshidan boshlashga rozi bo'ldi. Rozi bo'ldimi? Ularsiz yasha olmasligimni keyin bildim. Bilasanmi? Bilaman. Bo'ldimi? Xotinimga yana ko'z olaytirib o'tirmagin, ha? Assalomu alaykum, ayjon. Va alaykum assalom. Parvon. Yaxshi dam oldingmi, o'g'lim? Rahmat, ayjon. Ishlaring joyidami? Rahmat. Ko'rinishing yaxshi emas, bolam. Bugun biroz yomonroq uxladim. He. Bu qizlar qani? Yarim soat bo'ldi chiqib ketishganiga. Qayoqqa oyi? Kecha kechqurun hech qayoqqa chiqmanglar deb tayinlagandim-ku. Katta qizing o'qishga. Xo'sh. Gulnoza tennisga ketdi. Shunda paytda tennis nima kerak bor, oyi? Bolam. Ha, deb qizlaringni qamab o'tira olmaysan-ku axir. Ularning ham o'ziga yarasha hayoti, o'qishi bor. Hamma balo qizlarda emas. Sani ishing deb bo'lyapti hammasi. Oyi. Tinchimiz yo'qoldi. Bolam, afti angoringa bir qara. Endi ish. Ishda, oyijon. O'sha injenerligini qilaversang bo'lmasmidi, o'g'lim? Oyi. Hozir minglab odamlar ishlab chiqarish bilan shug'ullanishadi. Shu jumladan men ham. Mening ishimdan birov zarar ko'rayotgani yo'q-ku. Bolani olib keta qoling. Ola qoling. Yura qol, endi uxlaymiz. Ayb ish qilmayapman. Ayb ish qilmasang, nega seni tinch qo'yishmaydi? Bilmadim, oyijon. Hammasi joy-joyiga tushib ketar. Lekin hozircha ehtiyot bo'lganimiz ma'qul. Mayli, bitta duo qiling, oyijon. Alloh amin. Tinchlik, xotirjamlik bersin. Yaxshi boribdi. Allohu akbar. Bo'pti. Xayr. Xayr. Omadingni bersin, bolam.
Xonimlar va janoblar, bugungi kecha malikasi Sabinani kutib olamiz. Qarsaklaringiz va olqishlaringiz. Go'zalligi, latofati, nozik his tuyg'ulari bilan ayol biz erkaklarni maftun qiladi. Biz esa ba'zan ularni cheksiz muhabbatini qadrlashni bilmaymiz. Bilganimizda esa keyin kech bo'lib qoladi. Bu lirik chekini sababchisi ajoyib qiz Sabinaga o'zimni qaynoq tilaklarimni bildirmoqchiman. Sabina, senga baxt va yana baxt tilayman. Ko'zlaringda sevinch yoshlarini ko'rishni istayman. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Rahmat. No, I'm not a writer. Okay. Haqiqiy sevgini biladigan yagona ayolga sodiq qolgan inson sifatida aytyapman. Bunga men hayotim mazmunini yo'qotganimda amin bo'ldim. Usiz hech narsaga qo'lim bormaydigan bo'lib qoldi. Ajablanmang do'stlar.
Meni sevgilim ham shu yerda. Men barchangizni oldingizda sevgilimdan meni hayotimga qaytishini o'tinib so'rayman. Dilnoza, jonginam, men sendan hammani oldida kechirim so'rayman. Va yoqtirgan musiqangga seni raqsga taklif etaman. Ortamızda bola bor. Uni otasi qilishga haqqin yo'q. Ishongani shu bo'ldimi? Buni kimligini bilasanmi? Yaqindagina qamalib chiqqanini aytmadimmi senga? Ha, qo'rqyapsanmi? Et. Xotiningga qarab turaman deb mandan 5000 ko'kat olganini aytmadimmi senga? Bo'rini og'zida yuribsansan. Umras. Sandip. Yana o'tirgim kelmayapti. Bo'pti, o'ynashim yur.
qo'yating mashinani. Bu yoqqa o'zim ketaman. Bu nima deganingiz? Bu o'yin jonimga tegdi. Axir buni o'zi chiqardingiz-ku. O'yin qoidalari butunlay o'zgardi. O'yin qoidalari. Tushunarli. Demak, vaziyatni boshqara olmasang, o'yin tashab chiqib ketasanmi? Nima? Oldiniga hammani oldi bir ahmoq ko'rsatding. Keyin hammani aldab, amaki va cheng rolini o'ynatding. Bu o'yin joningga tegandan keyin esa, lop etib, hammaga haqiqatni aytding. Manga aytib qo'yish esa jonidan. Xayolingga ham kelmadi. Buni nima aloqasi bor? Siz meni o'rnimga hamma ishlarimni o'zingiz hal qilyapsiz. To'g'ri. Indamasam, dugonalarim bilan munosabatlarimga ham aralashyapsiz. Juda ham to'g'ri. Qayoqqa borish bormasligimni ham hal qiladigan bo'lib qolgansiz. Yaxshi. To'g'risini tan oling. Aka bo'lish yoqib qoldi sizga. Juda ham. Chiroyli-chiroyli dugonalarim atrofingizda. Girdi kapalak bo'lsa. Tagingizda esa inomarka. Albatta. Yefreyter. Nima xohlaysan o'zi? Sen bir tentak. Qiz tuyg'usiz. Odamlarni umuman hurmat qilmaydigan xizmatkorlaringni, dugonalaringni qo'lingda o'yinchoq qilishga o'rganib qolgansan. Sen yuraksiz, chiroyli Barbisan. Bu bilan nima demoqchisiz? Bu deganim, ertadan dadang senga boshqa o'yinchoq topib bersin. Sizga ketishga haqqingiz yo'q. Nima? Hali hech kim sizni bo'shatgani yo'q, tushundingizmi? Shunaqami? Shunaqa. Bo'shimami yo'qmi? O'zim bilaman. Ketsiz ketavering. Dilnoza? Yaqinda qamoqdan chiqqaningiz rost shundaymi? Hammasini sizga aytib bermoqchi edim. Demak, sobiq erimdan pul olganingiz ham rost. 5000 dollar. Bilasizmi? Shunchalik arzon turishimni bilmagan ekanman. Shu arzimagan pulni deb, ey xudo, sizga ishonsa bo'ladi deb o'ylagan ekanman. Nahotki, menga bo'lgan munosabatlaringiz soxta bo'lsa. Yolg'on. Dilnoza. Iltimos, gaplarimni eshiting. Esizdami, sizga bir ko'r haqida gapirib bergandim. O'sha ojiz 3 yil avval o'ziga to'q bir oila xavfsizligiga xizmat qilardi. Bu oilani bitta yagona erkak o'g'li bor edi. O'sha o'g'il bir kuni og'ir jinoyatga qo'l urdi. Pulga muhtoj bo'lgan ojiz esa uni aybini bo'yniga olib qamalib ketdi. Maishatga berilgan o'g'il esa o'z va'dasini unutdi. Qamoqdan chiqqandan keyin
o'ziga tegishli bo'lgan pullarni qaytarish uchun o'sha marazni rosa qidirdi. Lekin omadi bor ekan. Bir oiladan ish topildi. Bu oilada u yuragida dardi bor bir qizni uchratdi. Bilasizmi, shuncha paytdan beri oq qoradan ajrata olmaydigan o'sha ojiz men edim. O'sha o'g'ilning ismi Humoyon edi. Bilasizmi, hammasini bilib turib yo'lingizga to'g'anoq bo'lmasligim kerak edi. Nima bo'lganda ham o'rtalarda o'tmuş bor. Bola bor. Bergan pulga kelsa. Uni aybini bo'ynimga olib o'tirib chiqqanim uchun menga beriladigan pulni yarmaydi xolos. O'sha pul onamni ko'zlarini davolash uchun kerak edi. To'g'risi, o'tmishim bilib qolsangiz, sizni yo'qotishdan qo'rqdim. Sizsiz ravshansiz yashashni o'ylasam, nimalar deb o'zi? Sizni sevib qolganim uchun kechiring. Akmal, qanday qilib jinoyatchini meni uyimga olib kelding? Senga bo'lgan ishonchimni suiiste'mol qilding. Qizlarimning hayotini xavf ostiga qo'yishga qanday qadding sig'di? U jinoyatchi emas. Birov uchun o'tirgan. Unga o'sha paytda pul kerak bo'lgan. Agar u pul uchun o'tirgan bo'lsa, demak, ertaga odam o'ldiradi, ha? Keyin o'g'irlik qiladi, keyin sotqinlik qiladi. Ushbu qo'ng'iroqlar seyfni, ha? Kirnalmasdan ochilishi Mol mulkning talon-taroj qilinishi seni sanjaring ish emasligiga kim kafolat beradi? Odamlarga ishonishni sizdan o'rganganman Bahodir aka. Nega endi qilmagan gunohi uchun inson butun umr tovon to'lash kerak? Aybi omadsizligimi? Meni uyim omadsizlarni himoya qilish markazi emas. Yo'qot uni. Men ketdim. Ishonib o'tiribman. Bahodir aka, sizni qizlaringiz menga ham qizlarim deb qo'ygan. Agar Sanjarga ishonmaganimda, uni umuman yaqinlashtirmagan bo'lardim. Ishoning axir. Senga ishonishni ham, ishonmaslikni ham bilmay qoldim. Uni shu gunoq. Bo'shat. Bo'pti. Men ketdim. To'xta. Qayoqqa? Boshlagan ishimni oxirigacha yetkazishga. Aka, Sanjarni qamalib chiqqanini qayerdan bildingiz? Murod. Alo. Ha, tanıdım.
رسمی بردمم. آه خب. Yaşı mısın ağayına? Hı, Zahar namıdan el çıbıp geldi mi? Endi gap bunda. Har holda yaxşı mı, yomon mı, bir işledik. Eğer ben de bu narsa otken bolsa, uzur ağayına. Dinçliyim mi? Senge bir ihtimosum var. Dilnozaga qarab tursang. Nimaga? Shunaqa bo'lib qoldi. Men ketyapman. Sabab? Qamalganimni bilib qolishibdi. Bir umr tamg'a bo'lib qoladimi deyman. Oying tuzalib qoldi. Rahmat. Yana bitti. Xafa bo'lma. Men ketdim. Men ko'p haydaldim. Sen nimaga ketasan. Jonim deydi. Haqoratlar qildim keldi. Komandirligimda butun rota og'zimga qarab turardi. A bu qiz bola bo'lsa, qiz bola so'k bo'lmasa. A shuni men senga qiyin. Yana bitta dimi? Rahmat. Yürü gül olamız. Kimge? Anu, tili zahar kaktuske mi? Hiç kaçın. Uzige, ahir oyladan yomonlik ko'rmadi ku. Ha. Bari bir ketaman. Bilesan og'ayni. Men uyga boshqa kira olmayman. Sen boshqa gap. Gulni o'zing berasan. Bo'pti. Kiyimini almıştırıp olay. Kiyimini girmek tuttu. Ha? Ha. Yür. Gittik. Dilnoza, nima bo'ldi o'zi senga? Ochish yini qizim. Man duch qo'yinglar. Oyi, nima gap, tinchlikmi oyi? A? O'g'lim, senga nima bo'lyapti o'zi? Akmalni nega xafa qilding? Ye? Ha uyimga jinoyatchini olib kelishga nima haqqi bor edi uni? Sanjarga nisbatan noinsof bo'lma o'g'lim. Kechirimli bo'l. Hukumat ularni kechirib, shunchasiga ishonib chiqaryapti. Kechiryapti-ku. Sen bo'lsang. Oyi. Nima?
bu gapingiz bilan unga xuddi bo'lg'usi kiyovingga qaraganday qaragin demoqchimisiz? Ular bir-biriga e'tiborsiz emas. Bilmadim-u, shu bola menga yoqadi. Oye, o'zi bu uyda nimalar bo'lyapti, ha? Алло. Мохира. Танадым. Кеч бўлди-ю. Хафа бўлмаң. Ҳозир чиқаман. Айе? Айе? Ҳа, балам. Ассалому алейкум, айе. Vaalaikum assalam. Yaxshimisiz? Xudoga shukr. Tinchlikmi bolam? Ha. Xullas. Man ketaman. Qayoqqa ketasiz? Xullas, o'qimoqchiman. Gulnoza, juda kech qolibsiz-da. Kechqurun mashinalar kam bo'ladi. Hamma narsa uchun sizga Bahodir akamga rahmat aytmoqchiman. O'shanga biroz aylaniylik yarim soat. Aytgandek, bu gullar Sanjar akamiz nomidan. Rahmat bolam, rahmat. Rahmat ay. Yuring. Siz edib uydan qochib chiqishga majbur bo'ldim. Yaxshilab ko'rib oling. Ketdik. Ovozingni chiqarma. Nima qilmas qo'yib yuboring. O'chirchaga ginsan. Ketayotgan mashina ketdan yuring. Bo'ling tezroq. Dilnoza? Labay bo'jon, Gulnoza xonasidami? U xonasida yo'q bo'jon. Qayoqqa ketdi u? Bilmadim. Bahodir o'g'lim. Tinchlikmi oyijon? Gulnoza yo'q. Gulnoza yo'q? Ha, ular qani? U butunlay ketdi. Butunlay ketdi? Ha, dada. Butunlay ketdi. Ey xudoyim. Nimaga ketadi? Ha? Bilmadim. Akmal ham javob bermayapti. Jinus. Dada, Sanjar bilan Ilyori chaqirtiring. Ah.
Rahmat abi. Götürün. Aldadilaring. Adamni ko'rib kelaman deb qaytib kelmadi-yu. Opamga bergan azoblaring esingdan chiqdimi? Men uni sevardim. Sevardim, tushundingmi? Meni sevaman degandingku. Adigini kesadi-ya? Senga uylanaman deganding. O'chi rozini. Yo'qot uni, ana xonaga tiqib qo'y. Qo'yma, deyma menga. Qo'yvor uni. Endi qutulib bo'psan. Qo'y var! Qo'y var dedim o'g'lim. Marras, qo'y var! Sen uyga ketur, xo'p? Qalaysan endi? O'zingga keldingmi? Tegma menga. O'zingni bas. Senin barbar, uşlaşadı. O denge telefon kılasan. Bana oğulab geçti deysen. 500,000 koka topkesan. Akıllı kızsan o. Her halde nabirelerin otası ben o. Devalen işin geri. Kız kanı. Oy. Hayakka, kanak kız. Yeah. Tinchlikmi? Ha? Ya! Ya! Ha! Vay! Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling bolam. Sanjarni uyi shumi? Ha, Sanjarni uyi. Kechirasiz bolam, ko'zim yaxshi ko'rmaydi. Tanimayroq turibman. Ha,
Biz Sanjar bilan bir ishxonada ishlaymiz. Ha, shunaqa deng. Sanjarda gapim bor edi. Gaplashib olmoqchi edim. Yaxshi. Bir narsani so'ramoqchi edim. Sanjar uydami? O'zim ham xavotir olib turdim. Kechki qolib ketdi. Hech qisi yo'q, kelib qolar. Ana kelyapti shekilli. Kelding bo'lam? Ha, oy, tinchlikmi? Mohira haligacha kelgani yo'q. Singling hech bunaqa kechki qolmasdi. Hamma dugonalarga qo'ng'iroq qildim. Hech kim hech narsa bilmaydi. Endi nima qilamiz, bolam? Oyi, siz xavotir olmang. Uyga kiravering, men o'zim topib kelaman, xo'pmi? Mayli, bolam. Sanjar. Meni bu yerga Bahodir aka yubordilar. İşler çatal, bormasang bo'lmaydi. Aka! Akajon! Tinchlikmi? Mohi. Men aybdorman. Men aybdorman aka. Senga nima bo'ldi? Tushuntirib biroq gapirgin. Hozir men dedim. Bitta qizni o'ldirib qo'yishadi aka. Kim o'ldirishadi? Nimalar deyapsan? Bilmayman. Gulnoza degan qiz bor-u, qizil mashinada yuradi. Qiz qayerda? Bilmadim, qanaqa to'siqlarni bo'lsa kerak. Endi nima qilaman? Sanjar. Bo'ldi, qil, yig'lama. O'zingni bos. Oyim oldlariga bor. Xotiramasinlar, xo'pmi? Mor. Alo. Ha, Bahodir aka. Akmal aka, men bilan. Labbay, Bahodir aka. Bizani chizgan chizig'imizdan chiqmasang, kam bo'lmaysan, og'ayni. Rahmat. Sen kuyovligingdagi ochiq qo'ling ozgina torayib qoptimi? Hozircha senga yetadi. Qo'g'irchoq oxirgi nuqtasiga yetgandan keyin qolgan mukofotini olasan. Qimmatga tushib ketasan. Ha, endi saxovatli qaynataga kuyov bo'lgandan keyin. Nima qilib qo'yding, Murod? Humoyinni suvdan quruq chiqib ketishini bilarding-ku. Kamida 10 yilga ketasan, ukam. Bu yoq o'zingga bog'liq. Amnistiya degan narsalar bor. Bu yoqqa kirmasingdan oldin. Bu yerda senga o'xshagan chiroyli yigitlarni nima qilishlarini juda yaxshi bilsang kerak. Aka, mani aybim yo'q. Men faqat korxonadagi yangiliklarni himoyaga yetkazib turdim, bo'ldi. Boshqa hech qanaqa narsaga aralashgan joyim yo'q, aka. Nima maqsadda yetkazib turding? Amerikaga viza qilib beraman deganida. Amerikani endi tushingda ko'rasan. Himoya senga qayoqqa viza qilib berishini biz juda yaxshi bilamiz. Akmal aka, men hammasini aytaman, Akmal aka. Faqat iltimos, o'zingiz yordam bering. Oilam, bola-chaqam bor axir. Oilani oldinroq o'ylash kerak edi. Himoying qayerda? Ombor deydi. Sen yana nima qilib berishing kerak edi? Jiyanimni olib chiqib qo'yishim kerak Qozog'istonga. Superman, endi qalaysan? Mani osonlikcha ushlayman deb o'ylovdilaring, ha? Ha, shunaqasilar-da. Tegma unga. Sayrashing boshqacha-yu. Sevikli qo'riqchini bog'lab qo'yishdim, ha? Sizlar nikohlab qo'yadi. Tegma unga. Seni tushunaman. Butun hayotingni mana shu qanjiqqa tikib yubording-a. Bo'ldi, tegma, telefon qilaman. Mana bu boshqa gap.
telefon. Ana endi aqlli qiz bo'lding. Juda yaxshi. Endi dada joning bilan gaplash. Gapir. Alo dada. Men yaxshiman. Mana bularga 500 ming so'm 500 kerak. Qanaqa so'm ko'kat dinni? Ko'kat, ko'kat 500 kerak ekan. Bugun kechasi soat 3da. Skladdagi hujraga. Aytib qo'y, anu aralashtirmas. Militsiya aralashtirmasgansiz. Kallam ketarkan. Beş yüz min koku de soruş yaptı. Militsiyani aralaştırmaylar ziş yaptı. Men xodim sifatida chora ko'rishim kerak emas. Elyora mush yerda ekan. Agar ruxsat bersanglar, pul nima bo'lsam? Xotinim qo'riqchisi. Xush ko'rdik. Akmal aka, men ham boray. Yo'q. U yer juda xavfli. Qo'yvoralarni. Soqqani chiz. Hey, ich. Bu yerda shartni men qo'yaman. Oldin soqqani chiz. Oppa. Ha. Bir narsa qo'yvorlaring bu qahramonni. Hayır mı sen? Aman bol. Bilip koy, brontasını emizli komasın. Yaka. Boranın yakara. Bas. Bas tezroq, Murod. Yetib keldik. Sen chiqar, ehtiyot bo'l. Sanjar! Ah!
Ya! Doronina! Ya! To'xta, ablah! Qayoqqa? Bir marta. Yechib ket. Oy, yech! Qanaqa og'aynisan? Sanjar, ehtiyot bo'ling. Voy xudoyim. Olmaydı mı? Olmaydı. Yürün gittik. Haması ki o zaman dorman. Manam işten boşayış için topken vaktim mi karayın? Siz ay biz yok. Manadıp şu ahol geçiştiyiz. Doğum benden koç kutulmak için olardıyız. Bari bir arkam bulan boylap koyuştu. Gulnoza. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Senga hech narsa qilmadimmi? Hozir ichiraman. Kerak emas. Xudoyim. Nimaga? Yaxshi o'tiribmiz. Bekor yechdingiz. Xullas, bizga endi ularga kerakimiz yo'q o'g'ayni. Bemalol armiyaga borib xizmatingni davom ettirsang bo'ladi. Nima? Hammasi tugadimi? Mana, boyladim. Yo'q, hali hech nima tomon bo'lgani yo'q. Hammasi endi boshlandi. Nima? Elyor, siz hech ham xavotir olmang. Bundan buyog'iga Sanjar Gulnozaga, siz menga qo'rqchilik qilasiz. Nima? Ha. Yo, xudo asrasin. Anu, opa, oyog'imni yechvoring. Urta? Hazillashuvdim. Dilnoz, anu restoran bordi-yu, skverdagi. Shundan gapirsangiz-chi? O'sha to'g'ri bir ovqatlanmaymizmi? Sanjar? Opa. Yaxshi. Hazillashuvdim. Boramizmi? Ochib ketdi o'zi. Iltimos. Anu, to'g'ri daraja yoqatdi menga. Shunaqa shirin. Opa. Shunaqa mazali pishiradi. Iltimos, yechvoring. Hoy, opa. Ko'rdingmi? Nuqul sandib qop ketamiz. Yevreyter. Ko'p gapirmang. Отставить. Nima? To'xtalaringni. Urta olmas ekansan, xo'pmi? Tortma. Turing. Tortmang! Voy! Qo'lim! Ana, svetam o'chdi. Thank you.
şarabı zahrın içtim, revan yolları kollayıp dükkan zarına geçtim. Kulu bakmadı takdir, azapka bağrım açtım. Huda bergen umrumni taşkuçalarga sochdim. Dur devorni içide dünya, bu midimden bermadı sado. Asragin asragin panoh bergin özümge, ey Huda senden özge yok ishonganim. Asragin asragin panoh bergin özümge, ey Huda senden özge yok ishonganim.